Men o'zingda bu javob bermagin hammaga. Zo'rman deb karillash to'g'ri kelmaydi bandaga. Versus to'nga ikki chiqaman musallaga. Qayerdan bu katta fikr keldi kichkina kalla? Shaytonga sig'inadigan satanist onasi, Farg'onani bevasi. Bilmaganlar bila o'ylab, bu minori haromi, Brazer so'chikumi mevasi. Man Minora ashulasi umuman eshitmayman, trekini eshitmaganman ham, ijodini hurmat ham qilmayman. Atlisan xonada ham очки, u yog'ini tushundim, qip qizil носки. Farosat o'lik, mayli ko'rgilik. Xonada очки taqib o'tirmaydi, o'rgili. Reper Bad Boy Minora karyerasiga точка qo'yaman. Mana mani ham eshitdinglar, Minora fanatkalari. Shu bahona aktiv bo'lib qoladi mani ham kanalim. Man Minora yutaman yoki toshimni teraman. Bu gapimga shu tepakal boshim bilan javob beraman. Bilmadim, hozir replarim qolib ketgani yo bu yoqda tanimayman hech qanaqa kapitan panika yo magistr yo'da katta kishi bo'lib qolgan bo'lsam ham bachkana rep aytaveraman. Aqlim yig'ishdan ko'ra Minor bilan dislashishni ma'qul ko'raman. Taqlid qilsa nahu bu bilan shu qoladi. O'zi shunaqa tugashini Xudo ko'nglimga soladi. Kechdim sandaqa fanatdan shu yannahu odamni. Tepatenga qara, tomon bo'lsani xorami.